Assalomu alaykum hurmatli o'quvchilar. Sizda ozgina muammo kelib chiqyapti adashmasam. Proymani olishda tushunmovchilik kelib qolyapti. Ramkaning ikki tarafi tayyor. 3-va 4-tarafini topishimiz kerak. 4-taraf o'z-o'zidan bo'ksagacha bo'lgan uzunlik olinadi. Mana bo'ksa qayergacha bo'lsa o'sha joyini olasizlar. 3-tarafi bo'ladigan bo'lsa ko'krak aylana bo'lingan 2, ya'ni razmer. Misol uchun 88 bo'lingan 2 teng 44. Razmerimiz 44 ga teng va 44 sm olamiz. Mana 44 sm da oldik. Taxminiy chizayapman. Oldik. Oldi tarafidan oldi kenglikni, orqa tarafidan orqa kengligini olinglar. Necha santimetr bo'ladigan bo'lsa. Bu yoqdan orqa kengligi, bu yoqdan oldi kengligini oldik. Oldi tarafidan 8 cm qildik, tepaga 3 cm qilib turib yoqa o'yindisini chiqazib oldik. Ko'krak uchigacha bo'lgan nuqtani kesishtirganmiz. Mana bu nuqtaga qaratib vitichkani ham olganmiz mana, to'g'rimi? Mana bu uzunlik qancha bo'lsa, o'sha uzunlikda oldik. Endi mana shu joyda ko'pchilik muzlayapti. Qaranglar, bizga kerak bo'ladi proyma. Proymani topishimizning formulasi ko'krak aylanasi bo'lingan 10 plus 10.5. Ko'krak aylanamiz 88 ga teng. 10 ga bo'ladigan bo'lsak 8 plus 10.5 ni qiladigan bo'lsak 19.3 adashmasam. 19.3 tushamiz. Qayerda bo'lsa belgilaymiz. Agar qomat standart bo'lsa o'rtasidan bo'lamiz. Nostandart bo'lsa ko'krak katta bo'lsa orqa tarafga yuramiz. Orqa taraf kattaroq bo'lsa oldi tarafga qarab yuramiz. Mana bu nuqta yuradi, u yoq bu yoqqa o'ynaydi. Endi qaranglar, asosiy ish orqa tarafini 3 ga bo'lamiz, 2 ta nuqta paydo bo'ladi. Mana. Oldi tarafini 4 ga bo'lamiz, 3 ta nuqta paydo bo'ladi. Mana. Oldini yelkasini, orqani yuqoridagi nuqtasiga qaratib turib yuramiz. Mana yurdik. Yurganimizdan keyin bu hozir ozgina menda neto'g'ri bo'lib qoladi, sizlarda chiroyli chiqadi. Pastdagi nuqtadan ichkariga kiramiz. 1,5 2 oldi ko'krak kengligiga qarab turib qancha bo'lsa kiriladi.